Assalomu alaykum, kanalimizda ashaddiy obunachilari, chorva, qo'y, YouTube ishqibozlari. Mana bugun biz съёмка larimizni Namangan viloyati, Namangan tuman, Tepaqo'rg'on qishlog'idan olib boryapmiz, akalar. Xudo xohlasa, videoni boshidan bittadan like tugmachalarini bosib, qo'llab-quvvatlab tursalaring, video обзор da o'ta bo'lakchasi chiroyli bo'ladi, akalar, bugun. Xudo xohlasa, biz Tepaqo'rg'on qishlog'idan съёмка larimizni olib boryapmiz. Arzonchi оптом chilar qishlog'idan, xudo xohlasa, akalar. Akalar, hafta kunimizga dushanba, 2026-yil 26 yanvar, hurmatli obunachilar. Biz съёмка larimizni boshladik. O'sha mashhur arzonchi, оптом chi do'stimiz Qodir Alini qo'y fermalariga yetib kelganmiz. Keling, Qodir Ali, Ostonbek, assalomu alaykum. yaxshimisiz? Yaxshimisiz? So'ngsiz Yaxshimi? charchamay. Bugunga qanaqalardan chiqadi? Bugungi sog'liq deganlarga sog'liq, bo'g'oz deganga bo'g'oz, qo'chqor deganga qo'chqor, hammasidan Hammasidan bor, xudo xohlasa. Kanalimizga obuna bo'lib, laykni bosib, oxirigacha ko'rib borsa, arzon narxda chiqaramiz. Xudo xohlasa. Boshladikmi? Boshladik. Birinchi partiyamizga qanaqalarni olib chiqamiz? Hozir sog'liq chiqadi. Sovliq chiqadi, ha, birinchi partiyamizga. Hurmatli obunachilar, birinchi partiyamizga oqlaridan, sariqlaridan chiqadigan, xudo xohlasa. Bittadan laykni bosib turasizlar, qo'ylarimizni ma'lumotini berib o'tamiz, akalar. Birinchi partiyamizga 5 dona. 5 dona ekan, Qodir Ali. 5 dona. 5 dona. Bular bo'g'ozmi, Qodir Ali? Bo'g'oz, xudo xohlasa bo'g'oz. Bo'g'oz variantlaridan ekan, akalar, mana. Xudo xohlasa, qo'ylarimiz yeyishlari zo'r. 5 dona birinchi partiyamizga. Bo'ylarini nechiga beramiz, Qodir Ali? Bo'ylari 80 plyusda hammasi. 80 plyus, a? 80 plyus, minusi yo'q. Xo'p, yosh oyliklari qanaqa? Yosh oylik. Mana, akalar, qo'ylarimiz xudo xohlasa yeb ichib turibdi. Zo'r variantda. Birinchi partiyamizga 5 ta dedik, a, Qodir Ali? 5 dona. Pullariga kelamiz endi, buni narxida hammaga. Xudo xohlasa, narxlar arzon bo'lsa, obunachilarimizga xudo xohlasa aloqaga chiqishadi sizga. Ha, bo'ldi, xo'p. Endi bu narxlarni, Dostonbek, bu narxlarni оптом olamiz deyishganga 6 million 300 ming so'mdan доставка qilib beramiz. 6 million 300 ming so'mdan. 6 Naqd million 300 bo'g'oz. mingdan. Naqd bo'g'oz, xudo Naqd xohlasa. bo'g'oz, xudo xohlasa. U 7 million deb masxaralik qilib 100 ming, 200 ming o'tish keragi yo'q. Tep tekisga nima deysiz? 6 milliondan. 6 milliondan qilib bersak, bizga to'g'ri yo'q bo'lmay qoladi. Picha picha qolsin bizga ham. 6 milliondan olib Yo, bering. 6 milliondan emas, Ostonbek, 6 million 300 ming so'mdan доставка si O'zbekiston bo'ylab. 6 million 200 ming so'mdan birinchi partiyani chiqarib berasiz. Bir yerga beshalasini oldim deganga. Bo'pti, Ostonbek. 6 million 200 mingdan. Telefon bemalol aloqa chiqaverasizlar, akalar. Birinchi partiya ham Bor, aka. Ikkinchi partiyalarimizga qanaqalaridan? Ikkinchi partiyamizga ham bo'g'oz. Bo'g'oz variantlaridan, xudo xohlasa. Ikkinchi partiyalarimizga mana shularmi, Qodir Ali? Ha, xudo xohlasa mana shular. Bo'ldi, olib chiqamiz, yaxshi. Mana, obunachilar, xudo xohlasa, ikkinchi partiyalarimizga 6 dona ekanda. 7 dona, yana bitta bor. Yana bitta bormi? Yana bitta chiqaramiz. Mana, akalar, xudo xohlasa, ikkinchi partiyalarimizga ham naqd bo'g'oz variantlaridan, xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Soni 7 dona ekan, obunachilar, ikkinchi partiyalarimiz. Hammasi zo'r, xudo xohlasa, ideal. Mana, obunachilar, ikkinchi partiyamiz. Sonini 7 dona dedik, a, Qodir Ali? 7 dona, xudo xohlasa. Yeb ichishlari zo'r, xudo xohlasa, mana, hurmatli obunachilar. Ko'rib turibsizlar, xudo xohlasa, yeb ichishlaridan muammosi yo'q. Bo'g'ozliqlari qanaqa, Qodir Ali? Bo'g'ozni ham xudo xohlasa bo'g'oz. Xudo xohlasa bo'g'oz variantlaridan, a? Bo'g'oz variantlaridan. Bo'ylarini nechiga beramiz? Bo'ylari 85 plyus minusda. 85 plyus minusda bir 85, dona ha. mana qora kashtani bor ekan, obunachilar. Kashtani bor. Xudo xohlasa. Naq Qirg'iziston qo'ylarimi? Qirg'izistonning qo'ylari. Qirg'iziston qo'ylari ekan, obunachilar. Mana yuzlariga ahamiyatini qarab boslar ekan, xudo xohlasa, yuzlari tiniq variantda turibdi. Yosh oyligi qanaqa? Yoshligi 2 tish, 4 tish, 8 tishgacha. 2 tish, 4 tish, 8 tish, ha? Aha. Mana, akalar. 4 tishdan 8 tishgacha ekan, hurmatli obunachilar. Ikkinchi partiyamiz. Tanlab olaman deganlarga nima deymiz, Qodir Ali, bu narxlarni? Tanlab olaman deganlarga, Dostonbek. Bu ham o'sha narxda chiqadimi? Bu ham Tortishma qilaylik o'sha narxda. Qilamiz. Bular sal balandroq qo'ymoqchi o'zingiz, sizlar o'zingiz o'ldirgancha o'tirmay qayg'alamiz. O'sha narxda ketadi. 6 million 200 ming so'mdan hammani bir joyga доставка lar ichida bo'ladi. Qaygacha bo'ladi доставка lar? Toshkentgacha. Toshkentgacha доставка lar bor. Bizda. O'zbekiston bo'ylab bormi? O'zbekiston bo'ylab bor, kelishamiz narx. Ag'ini kelishgan Ag'ini holda kelishadi. Bo'ladi. Mana obunachilar bemalol tezkorlik bilan aloqaga chiqaveradigan yerlaridan. Xudo xohlasa yaxshi. O'sha narxda ketdi akalar bular ham. Ikkinchi partiyamiz ham 6 million 200 ming so'mdan доставка lar Toshkentgacha bo'ladigan bo'ldi. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Bitta ikkitani chiroylig'ini misol uchun tanlab olaman, menga mana shu ikkalasini jo'natib yuboring deganga nima deymiz? Bitta ikkitani tanlab olamiz deyishsa, 7 million so'mdan tanlab, mana shu ikkovini tanlab olaman, jo'natib yubar deb, mana shu ikkalasini ko'rib turibsiz, qanaqa sifat. 7 million so'mdan uylarga yetib boradi. 7 million so'mmi? 7 million so'm. Xayrini qilib berarsiz? Ozgina xayrini qilib beramiz. Bo'ldi akalar. Bemalol aloqaga chiqaveringlar. Xo'p, keyingi partiyalarimizga qanaqalaridan bo'ladi? Partiyamizga qo'chqor bor. Qo'chqor olaman deganlarga qo'chqorlarimiz bor, ha? Qo'chqorlar bor. Bo'ldi. Qo'chqorlarimizni ko'rsatib akalar. Ko'chadi. Xo'p, obunachilarimiz, 3-partiyalarimizga qo'chqorlar, qo'chqor variantlaridan ekan, xudo xohlasa. Bu yerda soni 6 tami? Bu yerda 6 dona. Bu yerda 6 dona ekan, hurmatli obunachilar soni. Bo'y bastlari necha chiqadi, Qodir ali? Bo'y 85 плюс da. 85 плюс da, xudo xohlasa. Xudo xohlasa 85 Mana плюс. akalar, xudo xohlasa qo'ylarimiz, qo'chqorlar zo'r. Qora Yemini yeb kashtanlarini yemini yeb turgan variantlaridan akalar. To'yga, qurbonlikqa boqaman degan hoji bolamizga Bemalol tavsiya Tavsiya qilaveramiz, ha? Xudo hamma xohlasa. yo'g'i kelgan, Hamma quloqlari yo'g'i butun. butun variantlarida. Xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Narxini tez-tez aytib ketamiz. Narxini Obunachilarimiz kuttirmaymiz. 6 million so'mdan bo'lsa, mana bu tarafda bundan katta yiriklari bor. Ko'rsating. Mana shu ikki qo'ra bir Ha, partiya. mana shu ikki qo'ra bir partiya. Bir partiya ekan mana shu ikkala qo'ra, hurmatli obunachilar, bir partiya variantlaridan. Dumbalarni qarang, xudo xohlasa zo'r. Dumbar azizlar ideal. Quloqlar butun, xudo xohlasa. Qurbonlikqa aytadi. 6 milliondan deysiz mana shu ikkala Mana shu ikkala qo'ramiz. qo'rani 6 million so'mdan O'zbekiston bo'ylab доставка qilib beramiz. Keyin qolgan yerlarga, Buxoro, Samarqandlarga kelishamiz. Kelishgan holda Kelishamiz bo'ladi. доставка sini. Buni 6 milliondan demang. 200 ming, 200 mingdan xayrini qilib qo'ying uyda. Ostonbek, bizga ham haligi qolmay qoladi unda. Yo, endi qoladi. Barakasini 5 million bersin. 900 dan qilsaqchi. Yo'q. 5 million 800 dan bir tortorga xo'p to'g'ri. Ostonbek, sizlar o'zingiz oldin 5 million 800 mingdan Bir hammasini tortor. olganga beramiz. Mana shu ikki qo'ramiz akalar ketdi. 5 million 800 mingdan bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Akalar. Xo'p. Keyingi qo'ralarimizda xudo xohlasa soni 4 dona ekan. 4 dona. Bitta sarig'i, 3 ta qorasidan ekan, hurmatli obunachilar. Mana. Bular bo'y basti qanaqa, Qodir ali? Bo'y basti ham 80 плюс da. 80 плюс da. 80 плюс da, minusi yo'q. Minusi yo'q. Ulardan sal kichkina variantlaridan Ha, sal ozgina. kattasi, Ha. ha. Mana akalar. Yemini yeb turgan variant. Hammasi yemini yeb turibdi. Hammasini qulog'i yaxshi. Xudo xohlasa butun quloqlar akalar. Bemalol aloqa chiqaverasizlar. Narxi nechi pul, Qodir ali? Narxlarini, Dostonbek, Bo'y bastini aytdik. Bo'y bastini aytdik. Xo'p, maydalashmaymiz. 5,5 million so'mdan Toshkentgacha доставка si bizni bo'ynimizga. 5,5 dan. 5,5 million so'mdan. 5,5 dan. Tushadigan yeri bo'lsa tushib qo'ying uyda o'zidan. 100 ming, 100 ming xayrini qilib bera olmaysizmi? Qilib bering 100 ming, 100 ming. Siz gapingizni olamiz, Dostonbek. Siz 100 ming, 100 mingdan xayri ketdi. 54 dan 54 dan Uylarga ketdi. yetib boradi. Xudo xohlasa bemalol aloqa Qo'ylar chiqaverasizlar. semiz, oson qo'ylar. Qo'ylar arzon bo'lsa arzon deb kommentariyaga yozib ketasizlar akalar. Qimmat qo'yayotgan bo'lsa qimmat deb yozib ketinglar. Shunga qarab videolarimizni chiqaramiz akalar biz. Xo'p. Keyingi partiyalarimiz. Bitta sariq variantidan ikkita ekan sariq varianti, uchta qorasi ekan akalar. Mana shuni sarig'i kichikroq varianti. Kichikroq, sarig'i kichikroq. Mana U ular katta kichikroq, uni variantlar. pulini отдельно qo'yamiz, Ha, sariq pulini. Uni puli отдельно bo'ladi, xudo xohlasa. Bo'y bastlari qoralar nechi? To'rttasiniki 80 плюс da. 80 плюс da. 12 70 плюс da. 70 плюс da Sariqniki. sariqniki. Mana akalar. Sariq Sarig'idan. qo'chqorimizni, Dostonbek, 4 million so'mga Toshkentgacha доставка qilib beramiz. Sariq qo'chqor 4 million 4 so'mga million доставка si so'mga ichida, доставка xudo qilib xohlasa. Mana ularni nima deymiz? Bular, Dostonbek, bularni ham 5,5 million so'm qo'yamiz. Siz aytganda 54 dan. Ketaveradi. Ketaveradi bular. Bo'ldi. Toshkentgacha доставка si bizni bo'ynimizga. Bo'ldi, akalar, bemalol aloqa qurasizlar. Undan bog'i endi qo'chqor sezonlari ham boshlanyapti, akalar. Bemalol. Qurolliqqa boqaman deganligi yemin yeb turgan bular. Yemin Qo'rqmay yeb turgan yemni variantlaridan, xudo xohlasa, kishnab turgan joylaridan, akalar. Xo'p, keyingi partiyalarimizga ikki qo'ra bitta, xudo xohlasa. Bitta, doston. Mana obunachilar, mana shu ikki qo'ramiz 9 dona. Bir partiya, xudo xohlasa. Obunachilarimiz mana. Bo'ybastlar necha chiqadi, Qodir ali buniki? Bularni ham bo'ybas 80. 80 bormi? 80. 80 chiqar ekan, hurmatli 80. obunachilar, xudo xohlasa. Yuz Mana 80. yeb ichib turibdi hammasi, xudo xohlasa. Qodir ali, tas bo'ladigan puli. Dostonbek, bularni ham 5 million 400 dan desam nima deysiz? 5 million 400 dan. Semiz qo'ylar, hammasini e'tibor qo'ylar, jonivorlar. Yemin yeb turgan. Qo'rqmay yemni berishaveradi hoji bola. Ozginadan tushing. Nech puldan tushay, Dostonbek? 200 mingdan tushing. 5 million 200 dan. 200 mingdan. Ha. Yo'q, Dostonbek, Ha. 100 ming tushib bersam nima deysiz? 100 ming. 5 million 200 ming so'm. Ularda 100 ming kam bo'ldi. Доставка si ichida bo'ladi, Toshkentgacha. Toshkentgacha meni bo'ynimga. Bo'ldi. Qolgan yerlarga kelishamiz доставка si. Og'onga ham, sotqonga ham Alloh baraka bersin. Hurmatli obunachilar, 5 million 300 mingdan bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Bugungi shu partiyalarimiz, Qodir ali. Xudo xohlasa shu bemalol telefon qilishaveradi, 24 soat aloqadamiz. 24 soat aloqadasiz, xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Ammo xayrini qilib bering obunachilar. Beramiz, chiroyli xayrini qilib beramiz. Bemalol Chiroyli aloqa. olamiz deganga chiroyli sizni aytsiz kanalingizdan chiqsa, chiroyli xohlasa. xayrini qilib, доставка sini qilib beramiz. Mana akalar, lokatsiyalar tashlab beriladi, tepasiga kelib bemalol qo'ramiz katta ichidan tanlab olaverasizlar, akalar, mana. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Videoda xato kamchilik bo'lgan bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar, akalar.